Assalamu alaikum, hürmetli dinleyiciler. Bugünkü kalı kimi adam maruzamızın imalısı Sırt Kodu Salat İbn Alman'a. Maruzaki Bukhara Davlat Üniversitesi Organik ve Fiskalı ve Kimya Kafedrası Katyotörcüsü Süleyman Nazirel Abdurrahman. Hoş Sırt Kodu Salat mı? Sırt Kodu Salat, bu fazalar çekerasında suda bürekken Kodu Salat. İki faza çekerasında yangi fazanın payda oluşu, demak buning asosiy sababi adsorbsiya. Sirt energiya adsorbsiya tufayli sirt energiya paydo bo'ladi. Sirt tarangi, sirt elektr potensial paydo bo'ladi. Biz oldingi ma'ruzalarimizda kolloid sistemalarning ikkita muhim xususiyati, ya'ni ularning dispersiv darajasining yuqoriligi va gidrogenligi haqida gapirgan edik. Demak, sirt hodisalari ham ularning dispersiv darajasining yuqoriligi va gidrogenlik kabi muhim xususiyatlari tufayli kelib chiqadi. Sirt hodisalarini ham aytganimizdek kolloid kimyo fani o'rganadi. Sirt hodisalar. Mana sirt hodisalar, mana suyuqlikning hajmidagi molekulalar bilan suyuqlikning sirtida turgan molekulalar demak energetik jihatdan bir-biridan farq qiladi. Mana suyuqlikning sirtida turgan molekulalar o'zini ikki tomondan molekulalar bir-birini tortib turadi. Ammo tashqaridan mana gaz molekulasi bilan suyuqlik molekulasi orasida hech qanday tortishish kuchi mavjud bo'lmaydi. Shuning uchun ham suyuqlikning sirtida joylashgan molekulalarda ortiqcha sirt energiyasi paydo bo'ladi. Ammo suyuqlikning hajmida joylashgan molekula o'zini har tomondan o'zini boshqa molekulalar bilan tortishib turishi natijasida energiyasini kompensatsiyalaydi. Demak, suyuqlikning sirtida joylashgan B molekulada mana hajmda joylashgan A molekula energetik jihatdan bir-biridan farq qiladi. Suyuqlikning ichida kuchlar teng. Suyuqlikning ichida joylashgan molekulalardagi kuchlar teng. Suv bug'lari suyuqlik molekulalariga, mana suv bug'lari suyuqlik molekulalariga ta'sir etmaydi. Tashqi tomondagi molekulalar energiyasini tenglashtirish, kamaytirish uchun ichkariga intiladi. Sirt hodisalar. Sirt hodisalar sirt qavatining qalinligi sirt kuchlarning ta'sir chegarasi bilan aniqlanadi. Molekulalar aro kuchlar mavjud bo'lganligi uchun suyuqlik ma'lum bir qalinlikdagi sirtni hosil qilib turadi. Sirt qavatining qalinligi bir necha molekula diametrlarida bo'ladi. Endi shu sirt hodisalarga quyidagilarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Birinchidan, sirt tarangi, sorbsiya, sorbsiyani o'zi adsorbsiya, absorbsiya, kapillar kondensatsiya kabi hodisalarga bo'linadi. Adgeziya va kogeziya, qo'llanish va o'quvchanlik, qo'sh elektr qavatning hosil bo'lishi, korroziya, eng muhim biologik jarayonlar, masalan, nafas olish ham bu sirt hodisalardan biri hisoblanadi. Demak, kir yuvish kukunlarining yuvish xususiyati va boshqalar ham ular sirt hodisalarga misol bo'ladi. Sirt hodisalarni klassifikatsiya qilishimizda sirt qavat qanday ekanligiga e'tibor qaratiladi. Sirt hodisalar agregat holatiga ko'ra quyidagilarga bo'linadi. Mana gaz suyuqlik, gaz qattiq, suyuqlik suyuqlik, suyuqlik qattiq, qattiq va qattiq. Demak, agregat holatdagi moddalar orasida sodir bo'ladigan hodisalar. Hech qachon gaz va gaz orasida sirt hodisalar sodir bo'lmaydi, chunki gaz va gaz orasida chegara sirt bo'lmaydi. Gazlar gazlarga aralashganda gomogen sistema hosil bo'ladi. Biz bilamizki, kolloid sistemalar ular ultra mikro gidrogen sistemalar hisoblanadi. Sirt hodisalar molekulaning tashqi qavatda sistemaning ichki hajmiga yo'nalgan kuch mavjud. Demak, u sirt taranglik kuchi deb ataladi. Bu kuch mavjudligi tufayli suyuqlik gaz sirti tekis bo'ladi. Suyuqlik sirti uning turgan holatiga ekvivalent potensial hisoblanadi. Ya'ni sirtdagi barcha nuqtalar birdek potensial energiyaga ega bo'ladi. Har qanday yuza erkin sirt energiyasiga ega.
Erkin sırt energiyasını soblab topuşumuz mümkün. Mana bu yerde biz, mana bu slaydımızda erkin sırt energiyasını soblab topuş forması getirirken erkin sırt energiyası soblaşımız için biz sırt tarayını öyüşe yüzeye köpeydirmişimiz gerek. Demek sırt odasalar. Suyuq va qatiq jismlardan iborat sistemalardagina fazalar aro sirtlar mavjud bo'ladi. Mana biz hozir gaz va gaz orasida hech qachon chegara sirt paydo bo'lmasligi haqida gapirib o'tdik. Ichki qavatdan fizik va kimyoviy tarkibi molekulyar tuzilishi bilan farq qiladi. Mana chegara sirtdagi o'sha chegara fazaning tarkibi kimyoviy tarkibi jihatidan demak energetik jihatdan zichligi, qovushqoqligi, elektr o'tkazuvchiligi va boshqa xususiyatlari bilan ichki fazadan farq qiladi. Sirt qavatlarda o'ziga xos kimyoviy effektlar namoyon bo'ladi. Bu esa valentlik, hattoki valentlikni o'zgartirishgacha ham olib kelishi mumkin. Faza yuzasini kengaytirish uchun fazaning ichki qismidagi molekulalarning sirtiga chiqarishga to'g'ri keladi. Mana biz suyuqlikni bir tomchisini yoyib, birdan plastinkani suvga yoyishimiz uchun albatta biz tashqaridan kuch ta'sir ettirishimiz kerak. Buning uchun sistema ish bajarishi lozim. Qaysiki bu ish hosil bo'lgan maydon yuzasiga proporsional hisoblanadi. Bu yerda biz formuladagi mana sistema bajaradigan ish sirt taranglik va yuza. Sirt taranglik deb ataluvchi bu proporsionallik koeffitsienti. Buning fizik ma'nosi shundan iboratki, sirtni 1 santimetr kvadratga kattalashtirish uchun sarflanadigan ish hisoblanadi. Sirt tarangi 1 metr kvadrat yuza hosil qilish uchun sistema bajaradigan ish. Uni birligi joltasi metr kvadrat. Sirt tarangi bu fazalar chegarasida hosil bo'ladigan ortiqcha energiya. Demak, sirt tarangi tufayli erkin tushayotgan suyuqlik tomchisi biz sharsimon shaklni egallaydi. Faqat suyuq va qattiq agregat holatidan iborat sistemalardagina fazalar aro sirt mavjud bo'lishi haqida gapirdik. Suyuqlik molekulalari doimiy harakatda bo'lganligi uchun unda bug' bosim paydo bo'lib, sirtiga bug'lanish, kondensatlanish kabi hodisalar to'xtovsiz sodir bo'lib turadi. Demak, suyuqlik sirti doimo yangilanib turadi. Chegara sirtdagi moddalar juda ko'p fizik kimyoviy xossalari jihatidan ichkaridagi molekulalardan farq qilishi mumkin. Bularga misol bo'ladi. Solishtirma energiyasi, zichligi, qovushqoqlik, elektr o'tkazuvchanlik va boshqa. Sirt yuzaning xossalari sistema xossalariga qachon ko'p ta'sir etadi? Qachonki sistemaning solishtirma sirti qancha katta bo'lsa. Demak, solishtirma, demak, qalbaki sistemalarda sirt hodisalari dominant hisoblanadi. Juda ko'p jarayonlar, bug'lanish, kondensatsiya, adsorpsiya, diffuziya, gitrogen kataliz, gitrogen reaksiyalar, fazalar chegarasida sodir bo'ladi. Bo'llanish, ishqalanish, adgeziya kabi hodisalar ham ular sirt hodisalarga misol bo'ladi. Sirt hodisalarning barchasi, demak, o'sha fazalar chegarasida sodir bo'ladigan hodisalar hisoblanadi. Shu bilan ma'ruzamiz yakuniga yetdi. Kelgusi ma'ruzalarda uchrashguncha doimo sog' salomat.